Yomon tosh ko'tarding lekin. Вообще, nimani yetmadi? Iya. Panja jiyan, yaxshimisan ukam? Qishloqdoshim. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Nima qilib yuribsan Toshkentda? O'qishga keldik, xoreografiyaga. Ukajon, mani nomerimni yozib qo'y. Nima muammo bo'lsa, Toshkentda telefon qilaverasan, mana akang yaxshi biladi, любой ni hal qilamiz. Mana shu territoriyani endi aniq qilib qo'yganmiz. Nomeringizni ayting, Vahob aka. 97lik. Bugun yelkaga ishlaymizmi? Ha, yelkani portlatamiz. Ya telefon. Allo. Vahob aka, Panjiman. Ya ha, Panji ukam, yaxshimisiz? Ana yotoqxonadan chiqazib yuboruvdi, kvartira tanishlaringiz yo'qmi? Oh, Panji, kecha qilmaysanmi ukam? Kecha zo'r bordi, berib yuboruvdik. Lekin ukam, mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa qilaver ukam, hal qilamiz. Ha, mayli. Kecha zaldan chiqib tolni tolqon qilib yubordim-da. Sandan kutsa bo'ladi.